Bizlar тоналка surishni o'rganamiz hozir. Premium emas, бюджетный variant. Yuzga тоналка surgandan keyin sho'ralash kerak emas. Ton идеально, гладко, шелковый yotish kerak. Buning uchun nima qilamiz? Tayinlaymiz. Birinchi, ну, например, сыворотка. Hozir oxirgi payt ishlatayotganim Hubus Lab'ni именно экзосома пептидный сыворотка sini ishlataman. Oxirgi olganim shu endi. Kosmetikani yaxshi ko'raman, ishlatib ko'raveraman ko'p. Birinchi сыворотка suramiz, tayinlab olamiz. Yog'liq кожа larga сыворотка ni o'zi SPF bilan yetadi. A quruq yuzli, mandiki quruq, o'ta quruq yuzliga сыворотка birinchi. Keyin esa quruq yuzli uchun krem, krem. Man sevaman mana shu kremni. Bu katta versiyasini olaman har doim, но домашний уход uchun mana bunaqa kichkina versiyasi ham bor, qizlar. O'zi тоналка ishlatmayman umuman. De, umuman demang, anaqa mehmonlarga borsam faqat. Bitta тоналка bir yilga yetadi menga. Keyin SPF. SPF suramiz. Makiyaj qiladiganlar bor-ku, qizlar, vizajistlardan. Bitta versiyasini o'rganuvdim, lekin hali qilib ko'rmaganman. Sizlar bilan birga qilaman. Maniki o'ta quruq yuz bo'lgani uchun, man quruq yuz uchun полный уход olaman. Mana бюджетный oldim. Birinchi marta sizlar bilan ochib ishlatib ko'raman. Buni отзыв larini o'qib oldim. Просто так sotib olganim yo'q, qizlar. Отзыв larni olib, положительный отзыв lar juda ham ko'pchilik bergani uchun oldim. Hamma suyuqqina, lekin zo'r ishlatishni, конечно, man bilmayman. Спонжик larim yo'q mani. Oh, kamroq olasizlar, kamroq, тонкий roq qilib surasizlar, qizlar. Ko'p quyib yubordim. Значит, капелюшка sursanglar нормально bo'ladi. Нормально купероз larimni ham yopdi lekin. Man tonni темный roq yaxshi ko'raman. Man oq ton вообще yoqtirmayman, chunki o'zimni yuzimni tomirlari juda ham выраженный ko'ringani uchun темный roq ton yoqadi menga. А так, в принципе, идеально. Keyin румяна suramiz ustidan. Man hamma narsani qo'limda qilaman. Man вечно vaqtim yo'q. 5 minutda bitishi kerak hammasi. Man матовый kosmetika umuman ishlatmayman, chunki juda ham yuzim quruq. Shunaqa mayda ajinlarni chiqarib qo'yadi. Keyingisi блеск. Вроде makiyaj yo'q, и в то же время свежий вид. Честный отзыв. Narxi 175 ming. Manga yoqdi. Faqat тоналка surishdan oldin yaxshi tayinlaymiz, to'g'ri tayinlaymiz кожа ni. Keyin bu reklama emas, qizlar. Man o'zim pulimga sotib oldim. Man просто bo'lishdim sizlar bilan бюджетный тоналка larni и вообще to'g'ri ishlatishni sizlar bilan bo'lishdim. Yaxshi qolinglar.